Assalomu alaykum va rahmatulloh. Hurmatli gruppamiz kuzatuvchilari, mana inshaalloh gruppamiz bilan hammamiz keldik. Tinchimon ovqatga harakat qilyapti. Mana salatlarimiz, hammasi o'zbek milliy ovqatlarimizdan mavjud ekan. Avvalda ko'ldingmi Eslomo? Mana qarang, yangi ekan-da, aka. Gostinitsaning chiroyligini qara. Qaramiz, qancha ekan bu? Yaqin ekan orasiga. Siz borsa bilasiz-da. Opada yashki oldingmi? Charchamay, netmay. Makkaga yangi gostinitsaga keldik. Sharoitlar xudo xolasi juda ajoyib ekan. Kirganda hammom. Yangi hammasi divan, kreslo hammasi yangi ekan. Mana qo'liga shedilar. Haqiqatda maqtalgancha bor ekan xonada. Inshaalloh juda. Birinchi keldim unda qolsa. Birinchi uni sizga keldingmi? Tabarruk qildingmi? Makkada yangi gostinitsaga. Ha, oma Amin, amin. divanlar ham hammasi padadayanlar ham yangi ekan. Har tizimda sochon o'qib qana. Inshaalloh qayta kelish nasib qilsin. Amin, amin. Bizikini ham avvalaylikmi o'zimiznikini. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Hurmatli gruppamiz kuzatuvchilari, mana avtobusimizga B2 menejmenti yozib qo'ygan. Shuning uchun qaytyapganda, masjidga borayotganda shu avtobusga chiqasizlar. Ka'batga qarab qilingan duolar ijobat, yaxshilab duo qilib Shu boshliqlar ko'mbiyan tinjollarni sog' umrlarini uzoq qilsin, qo'shqalarni qo'sha qilsinlar, farzandlarning rohatini ko'rib yursinlar. Bizni shunchalik joylarga etkildilar, ming rahmat Allohim. Tinjollarni sog' qilsin, o'g'illarimizni ham amin, amin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Hurmatli gruppamiz kuzatuvchilari, mana inshaalloh bugun gruppamiz bilan birgalikda Makka ziyorati uchun ketyapmiz. Inshaalloh avval birinchi Savr tog'iga boramiz, keyin Arafotga boramiz, keyin Muzdalifaga, Minoga, Jamurotga borib bugun inshaalloh Makka ziyoratini qilamiz. Alloh taolo u yerda qiladigan ziyoratlarimizni manfaatli qilsin. Arafotda har joyda qiladigan duolarimizni o'zi ijobat qilsin. Hammamiz yana qayta kelishlikni Alloh taolo o'zi barchamizga nasib qilsin. Katta hajlarda siz azizlar bilan birgalikda kelib Arafat tog'ida bir-birlarimizga haqqlarimizga duo qilishni Alloh taolo o'zi barchamizga nasib qilsin. Mana inshaalloh gruppamiz hammalari tinch, sog' salomat, kayfiyatlari yaxshi ziyoratga ketishyapti. Amin. Hammamizni Alloh sizdan qo'yib yuborsin. Onajon duo qilasiz, onani qilgan duosi ijobatda. Qattiqroq duo qiling. Yana qayta o'g'illarimiz bilan kelinlarimiz Amin. sevgilerimiz
Yani Yok qalasizlar. Ketib boraveramiz biz. O'zingiz boraversin. O yaxshimisiz? Yaxshi. Yaxshi ketyapsizmi? Qiynalibsizlarmi? Yo'q, qiylanish Siz yo'q. yo'ya? Dilmurodxon baraka topsinlar. Yaxshi. Umri ziyoda bo'lsin. Yashang, uzoqdan joningiz sog' bo'lsin, oilangiz bilan qo'sha qaring. Farzandlar baxtini, yaqinlar baxtiga, umuman sog' omon bo'lish doim bizda qiladi yetalar. Ko'rmagan joylarimizda ko'rsatib, ibodatlarimizni Alloh qabul qilsin. Pastga qarab to'g'riga yuraverasizlar. Pastga qarab olinglar, pastga. Sekin yuraylik, ba'zi to'g'riga yuraylik. Ama biz dua qilamiz Ka'batullohga qarab. بسرعة حجي يلا يلا يا حاج لا توقف حج اللي هنا Ko'zimizni ochaymiz, Ka'batullohga qarab duo qilamiz. Ko'zimizni ochaymiz. Ko'zimizni ochamiz, Ka'batullohga qarab duo qilamiz. Qilingan duolar ijobat. يلا يا حاج الله يعطيك العافية يلا الله يحفظك يلا Duo qilamiz, opodalar, duo qilinglar. Qilingan duolar ijobat Ka'batullohga qarab. Duo qilinglar. şükür Allah'ım. Sizce şükür. Yetkizgenizge şükür Allah'ım. Hazırlısı bu. Buyurun. Muhammed. Bulut. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Hurmatli gruppamiz kuzatuvchilari, mana inshaalloh Namangandan kelgan gruppamiz bilan Qizil dengizga keldik. Odamlar Qizil dengizga chiqishga harakat qilib turishibdi.